Oyjonim, yangi olibsizlar a, manoni yangi ekan a? Boshqacha narsa ekan a, yangimi bu? Oling, qizim. Olaymi? Oling, oling. Ve, rahmat. Mana menga rosa yarashdi ya. Oyjonim, mana yangi olibsizlar a, yangi shapka ekan a, masha. Yangimi? Yangi olibsiz a? Oling. Sizga rosa yarashdi, qizim. Voy, menga. Sizga mana shunaqa yarashadi. Oling, Rahmat. O'zi hech keragi yo'q edi, lekin mayli. Sumka ham yangi ekan a, ishlatmabsiz a hali. Voy, qizim, bu турецкий da, olavering, qizim. Yangimi? Voy, ha, mazza qilib tutasiz, qizim. Oling, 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 sizniki Voy, bo'lsin. rahmat. O'zim ham sumka sotasidim, kerak emas edi. Mana shoxli ajoyib narsa ekan a, oyjonim. Bunga haligi nimadirlar qo'yib qo'yadi shekilli, ajoyib chiroyli ekan, shaqi bor ekanda, qarang. Voy, Rosa. qizim, oling, oling, oling. Olaymi? Zo'r narsa bu. Voy. O'zinglar taqib qo'yasiz, bunisalaringizni, kalitlaringizni osasiz. Ana shunaqa narsami? Osib qo'yasiz. Zo'r Voy, narsa. Oling, ajoyib. qizim, oling. Voy, Jonim meni, Voy. oling, oling. Endi o'zi majburlayapti-yu, mayli, olavering. Mana yangi tufligingiz rangi biron chiroyli ekan. Yam yashilidan olibsiz, rosa chiroyli ekan, a, Siz ham qarang. yaxshi ko'rasizmi yashilni? Ha, toshlari bilan rosa ajoyib narsa olibsiz, Oling, yarashadi. qizim. Yashil, yashil chiroyli narsa. Oling, oling, qizim. Olaymi Oling, buni? oling, asali. Voy, voy, Jonim rahmat. meni. Oling, qizim, oling. O'zi 37 kiysam ham mayli. 39 размер ni ham kiyib qo'yaveraman. Bo'lsa tekin, oling, sekin. Voy, manaqa shaqlilar rosa olibsiz a, yangi yangi. Brendlisiz, oy jonim, yangi narsalar rosa olibsiz a, kelgunimcha. Shaqi borlarga shaqli narsa olib qo'yganman, qizim. Oling. Bu ham sizniki. Voy, Mana shaqli. Nima ichkarida shaqlilar bo'lsa, olib oling, qizim. Haqiqatda shaqim bor shekilli. Mana rosa ajoyib fonar ekan a, voy. Kuyovingiz bilan biz romantika qilamiz, rosa ashunaqalarga mos ekanda, qarang. Необычный ekan a. Ha, необычный narsa. Ajoyib. Oling, qizim. Oling, oling. Voy. Siz oling, keyin bitta gap aytaman-da. Eshikda shupurgi bor, qizim. Shupurgini ham olib keting. O'zbeklar biladi uni nimagaligini. Voy, shupurgini ham berasiz. Shupurgini ham oling, qizim. Oling. Ey, qanday qo'li ochiq onasiz, ey. Men o'zi hech nima olmoqchi emasdim. Ko'ryapsizlar-u, onam majbur qilyapti. Shaqim bor ekan.